assalomu alaykum do'stlar assalomu alaykum bizni kuzatishda davom etayotirgan muxlislar va hamyurtlar yaxshimisizlar omonmisizlar jigarlarim sizlarga bu videoni qilishimdan maqsad ya'ni rossiyaga ketayotirgan akalarimiz ukalarimiz opa singillarimiz uchun rossiyaga bormay turishliklarini tavsiya qilamiz va bu videoni rossiyaga ketmoqchi bo'lganlar oxirigacha ko'rishni tavsiya qilamiz chunki ancha muncha -çə ma'lumotlarga ega bo'lib olasiz degan umiddaman de do'stlar ya'ni rossiyaga hozir borish bormanglar deganimdan maqsad mana yigirma to'rtinchi dekabr bilan yigirma beshinchi dekabrda borgan odamlarni o'zlaring holini qanaqa bo'lganini ko'rdilaring mana rossiyani aeroportida qancha turgani turganigadir nima bo'lgani bo'lganigadir va nima qo'ygani qo'yganigadir o'zlaring ko'rdilaring u joyda mana ular ham bu yerdan 1000 dollar 1200 dollarga biletni olgan va u joyga borgandan so'ng pasportlarini olib o'sha joyda ancha kun qolib ketishgan ya'ni ovqat oziq ham hech narsa berishmagan u joyda chunki rossiyada bu hali nima desam bo'ladi aeroport ichida do'stlar 500 yuz rubllik narsa 1000 rubldan sotiladi ikki baravar qo'shib sotiladi buni o'zlaring ham musofirda yurgan yurtdoshlarimiz ko'pchiligi biladi bu narsani shuning uchun hozir ketadigan aka ukalarimiz uchun mana shu ming dollar bir ming ikki yuz dollarga javob degan taqdirda ham iloji boricha ketmanglar chunki bu nimaga <coughs> bu munosabatga tashqi migratsiya agentligi munosabat bildirdi ya'ni sizlarga bu haqda hozir sizlarga o'zim batafsil tushuntirib o'taman kompyuterimdan bir bir qator sizlarga ko'rsataman men kun nuqta uz saytidan sizlarga ko'rsataman kun nuqta uz va daryo nuqta uz bu haqda xabar bergan kirib o'zlaring ham o'zlaring uchun bir ko'rib qo'ysalaring foydadan xoli emas albatta anchagina foyda olasizlar ya'ni <coughs> demoqchi bo'lganim hozir rossiyaga ketadigan akalarimiz ukalarimiz opa singillarimiz через через shu davlat orqali ketishlari mumkin yo bo'lmasam viza chaqirtiruv qog'ozlari orqali ketishi mumkin undan oshig'iga ketisholmaydi chunki hozir rossiyalar chegaralarni bekitib qo'ygan va <coughs> hozirsizlarga ko'p gapirmasdan kompyuterimiz ekraniga telefonimizni qaratib sizlarga o'sha joydan o'sha mavzuni o'qib berishga harakat qilaman va qo'limdan kelgancha sizlarga tushuntira olaman degan umiddaman do'stlar bo'lmasam sizlarga kompyuterimda ekraniga qaraymiz va sizlar bilan birgalikda o'sha yangilikni o'qib o'tamiz do'stlar mana shu xabar mana migratsiya agentligi o'zbekistonliklar rossiyaga kiritilmayotganligi haqidagi xabarlarga munosabat bildirdi mana do'stlar kun nuqta uzdan chiqqan buni o'zlaring ham kirib bir qator o'qib olishlaring mumkin biz sizlarga hozir kerakli kerakli joylarini o'qib beramiz ya'ni hammasini o'qimasdan kerakli kerakli joylarini o'qib sizlarga tushuntirishga harakat qilamiz do'stlar mana hozir pandemiya davrida pandemiya davrida xorijda ishlash istagida bo'lgan fuqarolarni tashkillashtirilgan holda xorijga ishga jalb qilish maqsadida o'zbekiston bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi tashqi mehnat immigratsiyasi agentligi tomonidan ikki ming yigirmanchi yilda ikki yuz oltmish to'rtta xorijiy ish beruvchilar va ruti tashkilotlari bilan muzokaralar olib borildi muzokaralar natijasida rossiyaning o'ttizta qozog'istonning ellik ikkita birlashgan arab amirligining uchta turkiyaning bitta tojikistonning ikkita ish beruvchi va rekruting tashkilotlari bilan hamkorlik shartnomalari imzolanib oltmish to'rt ming yetti yuz ellik sakkizta bo'sh ish o'rinlari aniqlangan o'rnatilgan karantin cheklovlari va tartiblariga rioya etgan holda xorijiy davlatlarga o'rnatilgan tartibda to'qqiz mingdan ortiq o'zbekiston fuqarolari vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirishi uchun tashkiliy tartibda ishga jo'natilgan <coughs> ya'ni to'qqiz mingta odam hozirda rossiyada <coughs> davlat tarafidan ishga jo'natilgan va o'sha joyda tashkiliy tartibda ishga jo'natilgan va o'sha joyda ishlayapti do'stlar ayni paytda rossiya hududiga rossiya hududiga ishlash istagidagi o'zbekiston fuqarolarini pandemiya va undan keyingi davrda tashkillashtirilgan holda kirish jarayonlarini soddalashtirish yuzasidan muzokaralar olib borilmoqda ushbu vaziyatda ushbu <coughs> vaziyatdan foydalanib ayrim shaxslar tomonidan fuqarolarni turli asossiz xabarlar bilan chalg'itish va firibgarlik orqali pul topishni urinish holatlari yuz bermoqda do'stlar shu o'rinda agentlik fuqarolardan rossiya fuqarolardan rossiya hududiga -ge olib kirish qo'yish xizmatlarini taklif etayotgan shaxslarga ishonmaslikni va turli yo'llar bilan ushbu mamlakatga noqonuniy kirib borishga urinmaslikni tavsiya qiladi qilgan deya kun nuqta uz saytida do'stlar <coughs> ya'ni ogohlantirib o'tyapti o'zlaringdan o'zlaring ketib qolmanglar shu iloji boricha shu davlat tarafidan ketinglar u olib ab, borib ab, qo'yaman olib kirib qo'yaman degan odamlarga ishonmanglar deb bu yerda sizlarni ogohlantiryapti va tagida yozib qo'yyapti agar qayd etilishicha turli soxta hujjatlar chegaralarni kesib o'tishga urinish o'zbekiston va rossiya qonunlariga ko'ra jinoiy javobgarlikka tortilishga sabab bo'lishi mumkin de bu yerda ogohlantirib qo'yayapti do'stlar albatta sizlarga tushunarli bo'layapti degan umiddaman do'stlar qo'limdan kelgancha sizlarga tushuntirib o'tayapman. rossiyada ishlash istagida bo'lgan fuqarolar tashqi mehnat immigratsiyasi agentligiga murojaat qilishlari va ish beruvchilarning tanlovlaridan o'tgan taqdirda tashkillashtirilgan holda ushbu mamlakatlarga ishga ketishlari mumkin deya xabarda yoziladi do'stlar do'stlar albatta ehtiyot bo'lganlaring yaxshi chunki pul topishni o'zi bo'lmayapti hozir nimaga desam nimaga desalaring ya'ni hozir sizlar o'zlaring ketaman desalaring ming dollar bir ming ikki yuz dollar agar o'zlaringda yo'q bo'lsa o'sha pulni kimdandir qarz olib ketasizlar ya'ni u yoqqa borgan taqdirlaringda ham sizlarni o'tkazmay qo'ysa o'sha ming dollar ikki ming dollar pullaringga kuyib qolmanglar degan maqsadda akalarimiz ukalarimiz opa singillarimiz sizlarga shu videoni qilishni qaror qildim va sizlarga tushuntirib bera oldim degan umiddaman agar videomiz yoqqan bo'lsa podpiska like tugmasini bosib qo'yasizlar o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozish albatta eslaringizdan chiqmasin keyingi videogacha jigarlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar